Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mening qadrli obunachilar. Bugungi videomizda biz mana shunday o'yinda boshlaymiz. Qani, Tez parkur sivilizatsiya. Bu Ajbek do'stim. Assalomu alaykum, qadrli YouTube ahli. Bugungi videomizda mana do'stim meni uyga chaqirdi. Hozir uydamiz, mana shuni man olaylik dedi, mayli dedim. O't. O't topman. Asabni buzma, o't. Qotib qovurding, ey. Hop, o'lib ketdi. O'l. Ey. Asab buzma man asabim. Ey. Asablarim tamom bo'ldi man. Asablarim tamom. O'zim o'ldiray. O'tding, ey, oxiri o'tarding. O't. Qotib qovur, o't. Ey, o'lib qoldim. Oy, orqaga qaytib. O'lvar. Parkurda 360 gradusda parkur qilyapsam o'larmidim, a? O'tsan birinchi. Parkur sivilizatsiya o'ynaylik dedim bu jinniga. 360 gradusda parkur qilishni o'rgatardim senga. Ey, odam bo'lmading, odam bo'lmading-da. O't, mana uni ustiga qo'q. Darpanma bir sira, darpanma. Ketdi. E. Qochinglar, men sizlarga haqiqiy parkurni o'rgataman. Ab. Endi orqaga qayt. O't mana bunga. To'g'ri to'xta. To'xta. Oh, yaxshi. Qotma, obla abjag'ing chiqaraman. Ya xudoy shu. Men birinchi o'taman, qisib tur ko'tingga. Mana o't birinchi. Birinchidan. Yo'q, sen shu yerda turib tur. Sen shu yerda turib tur, Ajbek. Abrobam. Mana hozir ne yosa kirash. Menga obuna va like bosib qolding. Ne yosa kirash. Albatta, bunday videolarni ko'p chiqaraman. Ne yosa? Bular ne yosa kirash komment. Gap tez. Biz bu parkur sivilizatsiyasi. Bu bizmiz. Do'stlar, agarda bunga aytinglar, men bilan parkur sivilizatsiyasida parkurlashsin. Bu men bunga parkur battle qilaman desam, yo'q men, yo'q. Menga yutsasan deb o'zicha maqtanyapti bu menga. Aytinglar bu men hech narsa qila olmaydi bu parkur sivilizatsiyasida parkur qilib shu o'rgan bir. Men bilan agar keyingi video parkur sivilizatsiyasi bo'lishini xohlasangizlar, menga obuna bo'linglar. Bunga. Hasan u. Chiqdingmi tepaga? Ha. Men yashil, sen ko'k. Ke. Qaysi bo'yanni farqi yo'q ekan. Ke. Sit. Kapuchino. Kecha bitta mundim shamollaganman shu. Kelo. Asabni tamom qil. Ketdi 100 so'm qo'shib berdi. Ketdik keyingisida. Not best team. Bu yerda time bo'lmaydi. Bu yerda menga obuna va like bosib Oy, qolding. Men bunga o'tir. Men bu yerga o'taman. O'tirma bunga. Asablarimni tamom qilding 2 soatdan beri. O't. Bilib qo'y. Agarda do'stlar aytinglar bunga, aka Babulan nima qiling parkur sivilizatsiyasida bu parkur battleda menga yutqazadi bo'lmasa. Parkuringga ham seni tezlash, men buni bunaqa parkurlarni cho'zib o'taman. Ketdi o'lsa. Ne? Nima qilding? Albatta, buni ikkinchi qismi bo'ladi. Albatta, Ajbekda jo'ram bilan men olaman. Do'stlar, bunga aytinglar, keyingi video mana shu birinchi qism, ikkinchi qismidan oldin parkur sivilizatsiyasini chiqaringlar de. Ezib yubordi bu meni. Mening obunachilarim 5 ta bo'lsa, na 10 ta bo'l, na 10 ta bo'lsa, 10. men bunda shu parkur sivilizatsiyasini chiqaraman. Albatta, javob beraman. Javob beraman, Ajbek. Ha, xo'p. Unda mana shu nimani videoni oxirida sen men bilan parkur sivilizatsiyasiga kirasan. O'shanda sen bilan parkur battle qilaman. Shunda yutsang mayli. Keyingi videoga nima? Mana shu ikkinchi qismi bo'lib kelsa nima bo'lishiga roziman. Voy. Kechirasizlar, bunday o'lib yotibdi. Bektoq men ham o'ldim izimda. Men qachon o'ldim? Mana yuribman, oy. Insofing bormi? Qansani? Tur ustiga mana buni chiq. Chiqma buni ustiga. Yo'q. Yo'q, men chiqaman, bo'l. Sen bunaqa nimaga qiynalasan? Do'stlar, uzr so'rayman, biroq bugun biroz agressivman. Nimaga deylar? Ajibek Men shuncha video chiqarib, haliyam 50 ta bo'lmadi. Albatta Ajibek jo'ram, Ajibek 505 jo'ramga ham o'tib obuna va like bosib qoldiring. Iltimos, bu safar o'lma. Oxirgi sakrashda o'lding sen bilsang. Yaxshi. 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 Uf. Yaxshi, xudo shukr, men mikrofon. O'lib qolma iltimos do'stim, o'lib qolma. Albatta. O'ldingmi? Gapabi geldim. Ha? Uzrlar, biroz nima bo'lib qoldi, vaqt ketmay qoldi. O't, mana bu yoqqa chiq. Yo'q, men chiqaman. Shuncha odamni bizoq qilgandan keyin shuncha odam keldi. Ketdi. I'm dying. Menga obuna va like bosib qoldiring. Albatta men kommentariy yozib qoldiring. Men bunday videolarni ko'p chiqaraman. Ketdi. Ketdi. Kim kutadi? Aytib o'taman, uni turaylik. Oh, oh, oh. Men birisini ustida yuribman. Men go'k. Kechirasizlar, men bilmayman nimagadir o'lib yotibdi. Gapir, obunachilar zerikib qolmasin. Menga va obuna va like, menday Ajibek jo'ram aytgandek parkur sivilizatsiyasini men albatta chiqaraman. O'lib qolma, to'xta, nima qilyapsan u? Men ko'k. Ajibek nimaga o'lasan? Men ham seni izingdan qurbon bo'ldim. Sen ham meni izingdan qurbon qilib. Nima deb bot, sani deb. Ketdi boshqa bir parkur sivilizatsiyasida bir bunga parkur battle qanaqa bo'lishini ko'rib qo'yay. Yo'q, mana shunday oxirigacha olamiz. Albatta menga obuna va like bosib qoldiring. O'lding-a? Nima qilish? Kattam, shu tugmani bosman deb o'lgan bo'lsang, axir men o'zim kechmadim. Men qanday videolarni chiqaray? 2 soatdan beri bittadan bilan chomayapsanmi? Mana bu kitga qara. Iflos, mana bu kit menga yordam bermayapti. U mana shu yerga bir dumingni aylantirib qo'ysang o'larmiding? Kechirasizlar, iltimos video kechirasizlar, o'lib yotibman. Mana bu chiroq jillayapti, nimagadir? Mayli ekan. Meni zo'r. Bolalar, mana bunga qaranglar. Men endi 2 metrdan ko'raman. Chiq. Menga obuna va like. Obuna va like bosib qoldiring. Parkur. Do'stim, men shu nimani qarab bosganda menga qarab tur, men senga 360 gradusda o'tib beraman. Shu 4 talasini ham. 1 2 3 4 5. Ko'rdingizlar? Do'stlar, kim mana shuni qutdan bilan o'ynashib biladi? 360 gradusda. Mana bu do'stim. Agarda men bilan parkur battle qiladigan bo'lsa, albatta sen yutqazasan. To'xta, men ustimga chiq, men ustimga chiq. Chiqdimi? Yo'q. Do'stim, iltimos, olaverma. Sendan iltimos. Bizani davlat Xorazmda albatta qor yog'yapti, qor. Ko'chada qor yog'yapti. Albatta bizani Urganchda qor yog'yapti. Evet. Sizin telefonunuzdan bağımlı kız. Nimagadir texnik nosozlik bo'ldi bu yerda. Do'stim hozir 360 gradusdaman. O't. O'lmadingmi hech? Yo'q. Turibsan qo'limda. O'lib qolma, iltimos. Nima, mana bu ustida parkur qilib bo'lmaydi bo'lmasa senga. Ya'ni men o'taman. Fia. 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 Ko'rdingcha? Men ustima chiq, men ustima chiq. Chiqdingmi ustima, ustima chiq. Chiqdingmi? Ustima chiq. Kur ustima chiq tur. O'zimni o'ldiraman. Nechun o'lding? Nechun o'lding? Endi. Pasa. Men chiqdim. Hammaga xayr. Shu bilan bugungi videomiz tamom. Albatta buni ikkinchi qismini xohlasanglar menga 10 ta like yig'nab beringlar. Bu parkurda o'tamiz deb 2 soat vaqtimiz ketdi. Endi videoga like bosib, obuna bo'lmasangiz sallamandan ko'rasanlar.